Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Ko'rib turganingiz bu azaliya gulimiz. O'tgan safar ham ko'rsatgan edim. Bu gulimizni rozovisi ochilgandi. Bu yerda bunisi oq ochiladigan turi, mana bunisi rozovi ochiladigan turi. Bu rozovi ochiladigan turi ochilib bo'ldi. Endi navbat oqiga keldi. Oq ochilibdi. To'g'risini aytsam, farzandli bo'lganim uchun ancha vaqt bolnitsada roddomda bo'lib qoldim va o'sha vaqt ichida o'tgan safar qilgan videolarimda uydagilar yaxshi qara olmaganligi uchun gullarim bir ahvolga tushib qopti deb qora zamiya kokus gulimni ko'rsatgan edim, o'lib qopti deb farzandlarim ozgina xafa bo'ldi. Biz shuncha qarasak ham, vaqtida suv bersak ham baribir baloga biz qoldik. Siz bizni o'ldirib qo'ydi deb bizdan xafa bo'lyapsiz deb mendan ozgina xafa bo'ldi. Bugungi video roligimiz aynan shu farzandlarim mana shu gulga yaxshi qaraganligi uchun ochilganligini ko'rsatyapman. Meni Xudoga shukr 3 ta o'g'lim bor, 3-chi farzandim ham o'g'il bo'ldi. O'g'il bola bo'lsa ham gullarimga vaqtida suv berib, qo'ldan kelgancha qaraganligi uchun mana shunday chiroyli krasavitsani ochilishiga farzandlarim sababchi deb bilaman. Agar qaramaganda ochilmasdi ham, o'lib ketar edi. Bilasiz, azaliya guli juda ham injiq gul, juda injiq gul. Uncha-muncha ayol kishilar ham qaray olmaydi joyi kelsa. Lekin meni o'g'illarim yaxshi qaraganligi uchun mana shunday chiroyli gulimizni ochilishini ko'rib turibmiz. Azaliya gulimiz suvni yaxshi ko'radi, nam havoni yaxshi ko'radi. Ko'proq nam havo yaratib berishga urinamiz va quyosh ko'p tushmaydigan salqinroq joyga qo'yaman. Yozni jazirama issiq kunlarida xolodilnikni pastki kamerasida saqlashga ham majbur bo'lganman. Shunday vaqtlar bo'lganki, muzni mana shu tuprog'ini ustiga qo'yib, yaxlatish uchun, yaxday havo qilib berish uchun shunaqa muzlardan ham foydalanganman. Farzandlarimga katta rahmat aytaman. Meni yo'qligimda qo'ldan kelgancha gullarimga qarab, mana shunday chiroyli qilib ochiltirganligi uchun o'g'il bola bo'lishiga qaramasdan onasini ko'ngliga qaraganligi uchun ba'zi o'g'il bolalar bo'ladi, menga nima zarur, qaramayman deb e'tibor ham qilmaydi. Aytsangiz ham qildira olmasligingiz mumkin, lekin Xudoga shukr menga shunday farzandlar berdi Allohim. Nima desam aytganimni qilib, ko'nglimga qaraydigan farzandlarim bor. Xudoga shukr, oxirigacha shunaqa bo'lsin. Xudo xohlasa kelinlar olganimda ham shunaqa onasini hurmat qiladigan, otasini hurmat qiladigan, oilasini asrab avaylaydigan, uydagi bor narsaga e'tibor bilan, mehr bilan yondashadigan farzandlar bo'lsin oxirigacha. Juda ham sekin gapiryapman, sababi chaqalog'im uxlayapti, uyg'onib qolmasligi uchun foydalanib, uxlaganligidan foydalanib video roliklar qilib turibman. Shuning uchun sekinroq gapirishga harakat qilyapman. Agar juda ham nima deydi, juda ham sekin gapirib, bir kamchilikka yo'l qo'yayotgan bo'lsam uzr so'rayman. O'rtoqlar, mana shu video rolikni tayyorladim bugun sizlar uchun, farzandlarimga katta rahmat aytish uchun. Har doim ularni aybdor qilib qo'yishni o'ylamagan ekanman. Har doim uydagilar yaxshi qara olmagan deb aytganim uchun ular mendan ozgina ranjidi. Uydagilar deganim faqat shu farzandlarim, chunki dadasi kun bo'yi ishda bo'ladi. Gullarga qarash narayoqda tursin, o'ziga ham yaxshi qaray olmaydi, men yo'q bo'ladigan bo'lsam. Va farzandlarimga har doim iltimos qilganman, har doim aytganman, gullarimga qarab turinglar, men yo'qligimda suv beringlar, sprey qilib turinglar, uyni havosini almashtirib turinglar deb har doim tayinlab turganman va qo'ldan kelgancha qarab mana shunday chiroyli azaliyani ochiltirib berdi menga. Katta rahmat farzandlarim.
O'rtoqlar, mana shu video rolik edi. Bugungi qisqacha video roligimiz gulimizni o'xoti haqida oldin ham aytib o'tganman. Boshqa video roliklarimni ham bemalol kirib ko'rishlaringiz mumkin. Agar kanalimda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. O'rtoqlar, kanalimga kirib tomosha qilayotganlaringiz uchun katta rahmat. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling azizlar.